Kafkas frontunda bunun rezilikleri bile malum olgan taşınak satın kvalitesi. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadımlarının özleri hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul bilen uğruşup kün vettir deyip tasar. Bu zaman yoklu olsa dedi şu da kıyır. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok. Assalomu alaykum. O'zbekiston kino foto fono hujjatlari milliy arxivida saqlanayotgan suratlarni sharhlashda davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz sobiq ittifoq davridagi kolxozchi ayollarga bag'ishlanadi. Sovet paytida ham ayollar og'ir mehnatga jalb qilingan. 109 yoshli Salimaxon momo Katta Farg'ona kanalidagi ishtirokini aytib, shunday xotirlaydi. Qurilishda erkaklar bilan teppa-teng ishlaganmiz. Tuproq to'ldirilgan etaklarni yuqoriga olib chiqardik. Tepalikka tuproq tashiganlarning ko'ylaklari yirtilib ketar edi. O'lkamizni paxta plantatsiyalariga aylantirilishi oqibatida ham ayollar og'ir mehnatga jalb qilingan. Tug'ruqdan keyin 40 kun o'tar-o'tmas ayollar paxta terishga majburlangan. O'sha davr mafkurasining targ'iboti tufayli og'ir paxta terish mashinasini ham ba'zan ayollar boshqargan. Hozirgi suratimiz birinchi mexanizator ayol haqida. Bizning bugungi mavzuyimiz Sovet davrining kolxozchi ayollari. Bizga ma'lumki, oldingi Sovet davrida erkaklar qanday og'ir vazifalarni bajargan bo'lsa, ayollar ham xuddi shunday vazifalarni bajarishgan. Hozir sizlarga O'zbekiston kino foto fon hujjatlar milliy arxivida 1969-yildan beri saqlanib kelayotgan, lekin 1964-yilda suratga olingan kolxozchi ayolni e'tiboringizga havola etamiz. Ushbu suratda kolxozchi mexanizator Guljon Unirovani ko'rishimiz mumkin. Bu ayolning kiyimlariga, ro'mollariga va suratning orqa tomonida joylashgan traktoriga e'tiboringizni qaratishingiz mumkin. Ushbu surat Toshkent viloyatida joylashgan Ahmadboyev nomli kolxozchilar ishlaydigan dalada suratga olingan. Ushbu suratda ayol traktor haydab paxta yig'im terimida qatnashyapti. To'g'ri, bu ayollar uchun juda og'ir mehnat, lekin o'sha paytda ayollar buni rad etmasdan bajarib kelishgan. Bu ishlarni bajarishga ayollar majbur bo'lishgan. Keyin yana bizga tarixdan ma'lumki, yana bir ma'lumotni keltirib o'taman. Toshkent viloyati Yangiariq mahallasida mexanizator kolxozchi ayollarni o'qitadigan o'quv kurslari ham bo'lgan. Bu kurslarda ayollar o'qib tugatishgandan keyin o'sha safdoshlari, mexanizator bo'lib ishlaydigan yoki kolxozchi yoki paxta yig'im terimida dalalarda ishlaydigan ayollar bu o'quv kurslarini bitirgan ayollarni ketib qolmasliklari uchun o'zlarining saflariga qo'shib birgalikda ishlashgan. O'sha paytda har bir ayol paxta yig'im terimiga jalb etilgan. Arxivimizda kolxoz hayotiga oid bo'lgan rasmlar juda ham ko'p. Turli xil yillardagi rasmlar saqlanib kelinadi. Kolxoz hayotiga oid ma'lumotlar shu rasmning orqa fonda berilgan bo'lib, ya'ni bunda kimligi yoki ism sharflari, qanday mehnat turidan foydalanishyapti, nimalarga jalb qilinganligini ushbu suratlarimizda ko'rishimiz mumkin. Bizning arxivimizda birinchi traktorchi ayol yoki birinchi mexanizatorchi ayolning suratlari ham saqlanib kelinmoqda. Har bir tadqiqotchi shu ustida ilmiy ish bajarayotgan bo'lsa yoki dissertatsiya mavzularida kerak bo'lsa, bizning arxivimizga tashrif buyurib, shu mavzularga oid fotosuratlardan, fotoalbomlardan foydalanib, o'z ilmiy ishini yozishi mumkin. Qadrli teletomoshabinlar, agarda sizning uyingizda ham mana shunday noyob tarixiy suratlar, rasmlar bo'lsa, bizga murojaat qiling va albatta suratni tarixini yozib, ushbu Telegram kanalimizga jo'natib yuboring. Yil yakunida esa eng yaxshi surat tanlovida sizlarni taqdirlash niyatimiz bor. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Kafkas frontida bunun rezilikleri bile malum bo'lgan taşnak satın kvalitesi. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadımlarının özleri hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul bilen uğruşup kün vettir deyip tasar. Bu zaman yoklu olsa dedi şu da kıyır. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok.